Assalomu alaykum. Akalar, yana natija. Voy, jup ikkitali, ikkitali, dublet. Dublet, mana Hoji tog'amdan dublet, dublet, mana dublet. Qani? Voy, молодец, Hoji tog'a, gap yo'q. Ikkovini ham. Dublet, dublet. Xudoga shukr. Mana, qaranglar, mana nasibni mana. Hoji tog'amdan dublet. Rahmat. Bugungi kunimizni 8-yanvar kunida, Xudo xolasa, mana eng baxtli odam Hoji tog'am. Allohga shukr. Bitta qarmoqqa ikkita dublet urdilar. Kilosi jupiga bir 3 kilodan o'tib qoladi, aka. 4 kilosi lob bo'lib ketadi-yu. 3,5 ga boradi. Hoji tog'a, ko'l yoqdimi? Allohga shukr. Zo'r ekan. Kelolinglar, ey. Bomba bo'lyapti bari. Mana natijalar. O, nada bir ikkitasi o'tirib olib, umrimda bunaqa kunim bo'lmagan deyapti-yu, baliq ushlab turib mana. Qilamiz. Kelaverasizlar. Hoji tog'a, nechta bo'ldi soniga? To'rtta bo'ldi. 4 ta bo'libdi Hoji tog'amdan natija. Birima ketin, birima ketin. Alamazon. Ertaga Xudo xolasa 3 kilo, 4 kiloliklardan to'kamiz. Eng kami, xo'p, 100 kilo baliq tushadi ko'limizga, bo'lmasa 200 kilo tushadi. Kelaverasizlar.